Qani shunday davr kelsa, qani shunday davr kelsa, Hindistondan qiz olsak. Har bir uyda samolyot bo'lsa, Amerikada bozor qilsa. Alla Pugacheva deganlari O'zbekistonda paxta tersa. Rossiyada ko'p suzilmay xalqimga ko'ngil bersa. Arnold Schwarzenegger kelib loy qilib paxsa ursa. O'zbeklarning mehnatini Maksim Galkin ham ko'rsa. Jean-Claude Van Damme kelib qovunga jo'yak tortsa. Tayson gruzchik bo'lib vagonlab ko'mir olsa. Hatto mashhur Lionel Messi qovun tarvuz taxlasa. Ey, O'zbegimning erkaklari kayf qilib uxlasa. Qozoqdan bir sunuving bo'lsa chaqirsang yugurib kelsa. Qirg'izdan qimizing bo'lsa ichganlar o'kirib kelsa. Ichib kelib suzganda ham xotinlar mol demasa. 100 yoshingda ichib yursang yigit desa chol demasa. Yaponlarning qizlaridan bitta xotin bo'lsa. Har bir erkakning tagida Toyota mashin bo'lsa. Qozonda 40 xil taom qaynab tursa o'choqda. Hindistonning go'zallari qo'shiq aytsa qishoqda. Qora dengizda emas, dam olsang bir kanalda. Baliq pishirib bersa Cristiano Ronaldo. Bersang bitta traktor, yana bitta tilichka. G'o'zapoya toshsa aka-uka Klichka. Amitabh Bachchan kelsa yegani mayiz bo'lsa. O'zbegimni Namanganni to'ylarida Michael Buffy rais bo'lsa. O'shanda bu go'zal hayot yana ham go'zal bo'lardi. Ko'p dushmanlarning yuragi paq etib o'lardi. Yaxshi niyat.